unda ish beruvchi tashkilotiga ruxsatnoma olinadi, ya'ni bitta ruxsatnoma, bu bir yil muddatga. Xuddi shu bilan birgalikda har bir chet el fuqarosi, ya'ni O'zbekiston Respublikasi hududiga mehnat faoliyati uchun jalb qilinayotgan chet el fuqarosi uchun tasdiqnoma olinadi. Bu bo'yicha albatta tegishli hujjatlar Davlat xizmatlari agentligiga topshirilgandan so'ng ma'lum miqdorda yig'im undiriladi. Ya'ni arizani ko'rib chiqqanligi uchun ruxsatnoma uchun bir bazaviy hisoblash miqdori bir barobari va o'sha ruxsatnoma berganlik uchun esa bazaviy hisoblash miqdorining 50 barobari miqdorda, ya'ni umumiy hisobda sizga bu ruxsatnoma bazaviy hisoblash miqdorining 51 barobari miqdorda o'sha yig'im to'lashingizga to'lashingiz lozim. Xuddi shu bilan birga har bir tasdiqnoma uchun o'sha arizani ko'rib chiqqanlik uchun bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobari va tasdiqnoma berganlik uchun esa bazaviy hisoblash miqdorining 30 barobar miqdorda yig'im undiriladi. Ya'ni har bir tasdiqnoma, har bir o'sha xorijdan jalb qilinayotgan mutaxassis uchun tasdiqnoma sizga bazaviy hisoblash miqdorining 31 barobar miqdorda o'sha yig'im to'lashingizga olib keladi, sabab bo'ladi. Albatta ta'kidlash lozimki, har bir o'sha chet el fuqarosi, agar u chet el fuqarosi kelayotgan davlat bilan O'zbekiston Respublikasi o'rtasida viza rejimi o'rnatilgan bo'lsa, ushbu fuqaroda ma'lum toifadagi vizalar bo'lishi kerak. Bunda xorij fuqarosi, ya'ni chet el fuqarosi I mehnat vizasi, B1 yoki B2 ish vizasi, shuningdek S3 xizmat vizasi yoki vatandoshlar uchun nazarda tutilgan boshqa viza turlariga ega bo'lishi lozim. Xuddi shu bilan bir qatorda ma'lum toifadagi mutaxassislar uchun, xususan o'sha yuqori malakali mutaxassis, shuningdek vatandoshlar hamda o'sha prezident maktablari, oliy ta'lim muassasalariga jalb etiladigan o'qituvchi va mutaxassislar uchun ma'lum yengillik va imtiyozlar nazarda tutilgan. Xususan mazkur imtiyozlar o'sha Vazirlar Mahkamasining 244-sonli qarorida keltirib o'tilgan.